Quyosh chiqdi bacham, turmaysizmi? Ada jalla, yana ozgina uxlay. Прическа buzildi, ada nima qildingiz jalla? Bacham, ertalab barvaqt turgan odam barakatli bo'ladi. Taymi? Toshkentlik jiyanim kelibdi-yu, qani mani jiyanim? Jiyanima to'y buzim olib keldim, jiyan qanisan? Amaking kel, tur. Choy damla qani bacham? Hozir. Ertalab. O'zimizni daraxtdan o'sgan. Olingan? Bo'l bo'l. Mana qarang. Bu Toshkentda o'qishib bitirib kelgan jiyanim qani man? Keldimi? Bacham, choy olib chiqqani. Ana kel. Shu Zokirmi shu? Ha, tonimayapsizmi? Sal soch o'sibdimi deyman, shunga tonimadim-da. Assalomu alaykum. Endi taniding? Ha ha ha, endi tonidim. Endi ana o'zimizni bacha ana Zokir aylandi-da. O'tir bacham, o'tir. Ismat san bachani yomon ko'pir ekaning. Urma bachani, unday bacha jilli bo'ladi. Bu endi hozir ana qabrstanskiy, ko'chanskiy degan narsaga qiziqaydigan yoshda. Urma, bunga yaxshi gapirib tushuntirsa ham bo'ladi. Zokirjon, bacham, bunday ishlar san ota buvang qilmagan. San ham qilma. Otang gapirsa. Amaki, siz vashsheta bizani oilaviy problemaga aralashmang jalla, tushunyapsizmi? Nimadir keldimi deyman. Ey,